xatirchida 8 ta, sakkizta 6 ta, karmana va qiziltepada 5 beshtadan uchquduq va konnimexda tadan, nurota navoiy va zarafshon 2 tadan jami 36 ta mahallada tadbirkorlik mutlaqo rivojlanmagan bu nima degan gap qayeqqa qarayapti hokimlar Men nima deb birinchi kundan harakat qilyapman mahalla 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 nima uchun men mahallanda shuncha sharoit yaratyapman mahalla bu jamiyatni ko'zgusi bitta rayonni ko'chasini asfalt qilib chiroq yonib qo'yish manga kerak emas chiroq ham ko'cha ham bolnitsa ham medpunkt ham mahallada bo'lsin deyapman